Hammaga salom do'stlar, sizlar boshimiz bo'ladi. Bugun biz qasr quramiz. Mana bu skinim yo'q, qurib ketdi. Mana bu yoqda agajonlar, unizda video olinmay oldi. Ha, mana o'zi asabni berdi mana shu qasr tepasida qo'yar. Voy. Mana bu qasr asabga tushdi. Mana ukamam kiryapti, chiqmaydi. Agalar chiqish uchun pauza. Pauza dedim. Nimaga ishlamayapti? Ha. Mana boyaga bashara ko'p bo'ldi. Boyaga O'zing bu yerga to'g'ri. Mana buni kurash qiyin. Mana bu yoqqa blok qo'y. Qayoqqa o'zing qo'y. Hammasiga meni. Mana akajonlar, mana buni. Mana buni bosasizlar va mana mana bu yoqni bosasizlar va mana bu yoqqa qo'yasizlar va ozgincha past qil. Do'stlar, akalar, bu faqat sizlarda biladi. Mana bu yoqni bezatibdi. Mana akalar, bu yoqda reston, peston, keston bo'lib ketgan akajonlar bu yoq. Reston, peston qo'ygan, shunaqa qilib, shunaqa qilib. Nima? Nega bu yoqqa qo'yapsan? Bu birinchi qavatmi? Bu birinchi qavatni qurmaysanmi? Mana ukam o'zi qiladi, men mana bu narsalarni qilishim kerak. Mana buni ol. Mana bu yoqqa qo'y. Buni emas. Mana buni ol, mana buni. Endi narsani larga tashlayman. Hadi endi lavalarni tashlaguncha sizlar qo'ymayman. Narsani qilib oldim. Lavani ko'malar buni. Nima qilyapsan sen bular? Bu yoq. Mana bu yoq nima bo'ladi? Mana bu xunuk bo'ladi-ku. Mana orqasiga magazinchalar qilib qo'y. O'zim reston bilan qilish kerak. Va ikkita jun qizi sarg'oq qishloqda ko'rgan. Shuni yo'qlarda qilsam bo'lmaydimi? Bo'ladi. Bu yoq yoqdi. Mana buni. Baringiz ham bor o'zi bitta like bosib qo'yinglar. Nega odamda? Ne o'zing qil, men qilib o'zim ham qilib beryapman. Ikkita savdogani bitta qo'yaman. Nima deyapman? Hop, ko'rasizlarmi? Oldim. Mana. Mana. Bu hafta o'ylamamiz. Qo'ydik, endi bam desam bo'ladi. 1, 2, 3. Bam. Hozircha pastga. Mana akalar bam deganini tayyor bo'lib qo'ydi. Faqat bu bamni faqat meni videoni olasizlar. Bu qo'sh bu yoqda kartoshka. Sheydilarga endi tinchlik. Eshikni olib so'q qo'yadi. Mana bu meni uyim bo'ladi. Ikkinchi qavat meniki. Birinchi qavat seniki bo'ldi. Mana bu yoqni yopib qo'ymaysan. Yo'q deganimda. Mana. Bo'ldi. Ikkinchi qavat meniki. Ikkinchi qavat meniki. Ha, yo'q, mana bular. Mana bu shunday nima qo'ydi? Bilmaydi. G'alaba chiqdi. Şöyle bozuk. Ben mana güzellar, mana bu mana bu va mana bu mana xonam. Sandiq. Mana bu. Mana bu dizayn. Mana akajonlar, shunga video tugaydi. Hammaga.